24 oktyabr, o'rtoqlar, mana Anna qishlog'iga ketyapti. 80 dona sheprimiz ketyapti. Qizil sheprlardan. Mana bu bilan Tursunboy bilan Baxtiyor bo'l o'rtib berganmiz. Qizil sheprlar mana. Mayli aka, sog' bo'ling. Mayli, rahmat akangizga. Mana bu qizil shepr 62 ming so'mdan qilib berganmiz. O'zini 80 dona, o'rtoqlar. Keyin avishni sheprdagi qoqilgan rekamizdan 7 minglikdan qilib berganmiz. 7 mingdan mana 54 metr, 108 metr qilib berganmiz. Keyin Tursunboyga mana shepr 40 tasi orttirilgan. Bu bir minut, bu. Rossiyskiy selflarimizdan, o'rtoqlar, xo'sh, 44 metr, kanallardan 33 metr qilib berganmiz, o'rtoqlar. Anday qishlog'i ketyapti. Tursunboy olib ketyapti vaqt, o'rtoq. Sifatlari zo'r, ko'rasizlar. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, chorshanba. Ikki talaba чётко qilib, mana olib borib keladi, tushirish oson. Narxlari kelishtirilgan deb ko'rasizlar. Manzil Qashqadaryo, Baxtpar, Samar Spamet, shapka papka hammasini taqib berganmiz, o'rtoq. Kelasan?